O'rtog'inglar uchun ham bemalol do'konimizda mana shunaqa issiqqina krossovkalarimizni olsanglar bo'ladi. Qaranglar, липучка li desanglar, липучка li, xohlasanglar, mana shunaqa bog'li. Buni ichi bog'lab o'tirishga ham hojat yo'q, rezinkali deyim, tortib qo'yishadi, bo'ldi, всё. Mana bu yoqda ham variantlarimiz bor, razmerlari 44-45 gacha, to'g'rimi? 44-45 gacha. Teglarini ham qaranglar o'zinglar, sovuqlarda sirpanmaydi, undan tashqari tegi yorilib ketmaydi, qizlar. Мех lari issiqqina. Bunaqa variantlarimiz ham bor, narxlari o'ziga qarab chiqazilgan. Bolajonlar uchun mana bunaqa etikchalarimizdan bor. Mana bularni razmeri 41 gacha даже. Bunaqa variantlarimiz bor, yana mana bunaqa variantlarimiz bor. Issiqqina oyoq kiyimlarimiz joylashgan turibdi bu yoq qatorimizda. Bemalol xohlasanglar, turmush o'rtog'inglar uchun, xohlasanglar, o'g'il bola, xohlasanglar, qiz bola farzandinglar uchun olib ketaverasizlar. Do'konimizda выбор lar ko'p, qizlar, bemalol kelaverishinglar mumkin. Uy ichiga ham, ko'chaga ham kiyishga kiyim kechaklar va oyoq kiyimlar bor. Nima, bu ryukzakchalarni.